Bright Uzbekistan jamoasi ijodiy safar bilan Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida bo'lib turibdi. Bright Uzbekistan bu yorqin O'zbekiston. O'zbekistonda o'zini yangi brendi bo'lish kerak, yangi kompaniyasi bo'lish kerak. Aytingchi, oxirgi 5 yillikda qanday o'zgarishlar bo'ldi? O'zimizda ham bir военно-промышленный kompaniya bo'lishi shart. O'zbekistonga qaysi loyihalarni, qaysi yo'nalishlarni olib kirishni rejalashtirgansiz? Bu Aksum degani bu yangi kompaniya. Ulug'bekxon Maqsumov degan tushuncha 3-4 yil deganda paydo bo'ldi. O'zbekiston Arab Amirliklar yaqin 3-4 yil ichida aloqalari keskin kuchayib boryapti. Xalqaro maydondagi tajribali mutaxassislar ham bor. Biz O'zbekistonda juda ko'p mutaxassislar bor. Bu Aksum yangi brend o'zini ko'rsatsa, Demak, tez orada Ulug'bekxon Maqsumovni meditsina yo'nalishida ham ko'rishimiz, kuzatishimiz mumkin. bitta kontrakt bo'lgan, $50 million. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bright Uzbekistan jamoasi ijodiy safar bilan Birlashgan Arab Amirliklarining Dubay shahrida bo'lib turibdi. Agar bizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, har bir intervyuimiz biror bir sohaning yorqin namoyandasi, kuchli mutaxassislar va barcha uchun namuna bo'ladigan insonlarga qaratilgan. Sir emas, bugungi kunda avtomobilsozlik sohasi juda ham rivojlanib boryapti. Chiroyli dizayn, qulaylik, tezlik va albatta xavfsizlik. Bugun ayni biz xavfsizlik borasida so'z olib boramiz. Bugungi mehmonimiz Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida tug'ilgan. Qariyb 15 yildan beri Birlashgan Arab Amirliklarida o'z faoliyatini olib borayotgan Ulug'bekxon Maqsumov bo'ladilar. Ulug'bekxon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Loyihamizga xush kelibsiz Ulug'bekxon aka. Keling, bugungi suhbatimizni umuman olganda oxirgi 5 yillikda olib borilayotgan islohotlar borasida suhbatlashsak. Mana hozir muhtaram prezidentimiz Yangi O'zbekiston loyihasiga ko'ra bir qancha loyihalarni amalga oshirmoqdalar. Aytingchi, oxirgi 5 yillikda qanday o'zgarishlar bo'ldi sizning tasavvuringizda? Chunki Ulug'bekxon Maqsumov degan tushuncha biz uchun ham deyarli 3-4 yil deganda paydo bo'ldi. Biz avvallari bu ismni, bu brendni bugungichalik bilmasdik. Lekin oxirgi 3-4 yilda bu nom, bu brend O'zbekistonda ham juda ham katta bir mavqega ega bo'ldi. Shu borada suhbatlashsak. Mana hozir aytganingizdek 3-4 yildan beri nomingiz chiqdi. Lekin bu ishda 2006-yildan beri biz faoliyat ko'rsatamiz. Shu kungacha o'zimizni texnikalarimizni butun dunyo bo'yicha 10 minglab chet el davlatlarida ishlatishadi, davlat miqyosida. Mana 3-4 yil deganingiz bilsak bo'ladi, yangi O'zbekiston уже boshlandi, chunki уже mana chet elga chiqib bizga o'xshagan, manga o'xshagan предприниматель, biznesmenlar dunyo bo'yicha hozir mana o'zini tajribasini, o'zini qilayotgan ishlarini O'zbekistonga ochiqdan ochiq biz borib olgan hamma tajribalarimizni уже biz tayyormiz O'zbekistonga kelib. Chunki mana 15 yildan beri bu yerda bilasiz, Arab Amirliklar, Dubay shunaqa bir мировой hub biznes strategический o'sha lokatsiyasiga tufayli butun dunyo shu yerda, butun katta korporatsiyalar, gigant предприятиялар hammasi shu yerda. Hech bo'lmasa ham kichkina ofisi bor, bu yerda logistik sentr bo'lganligi uchun shu yerda hammasi faoliyat ko'rsatishadi. Shuning uchun mana biz hozir ochiqdan ochiq bo'layotgan ishlarda gaplashishimiz mumkin, borishimiz mumkin. Mana bu уже birinchi qadam. Yangi O'zbekiston 10 yil oldin ham bor edik. Lekin bizni hech kim bilmagan, tanimagan. Mana hozir ochiqdan ochiq o'tirib, gaplashib, admin opiti, biz tayyormiz. Juda ham yaxshi. Umuman olganda bugun haqiqatda juda ham ko'p xalqaro maydonda faoliyatini yurgizayotgan tadbirkorlarimiz, xususan mana o'zingiz ham O'zbekistonga investitsiyalar oqimini olib kirishga, O'zbekistonda ham faoliyatingizni davom ettirishga tayyorsizlar. Bugun mana O'zbekistonda qanday rejalarni amalga oshirmoqdasiz? O'zbekistonga qaysi loyihalarni, qaysi yo'nalishlarni olib kirishni rejalashtirgansiz? Biz mana 2 yildan beri o'rganib chiqib, hali ijtimoiy tarmoqlarga chiqmagan bu. Chunki bir narsani
ko'rsatishdan oldin bir narsani qilib qo'yish kerak. O'shaning uchun hozir bir yana yarim yildan beri уже 6 oy burun biz уже O'zbekistonga kirdik, yangi kompaniyani ochdik. Уже bugungi kunga 100 tadan ortiq ish o'rin ajratdik, уже ishlashyapti odamlar. Yaqinda mana sizlar birinchi bo'ldilaring. Hozir bu mavzuni gaplashyapmiz. Xudo xolasa shu oyning oxirlariga bu narsani ommaviy O'zbekistonga e'lon qilamiz. Hozir mana tayyor, chunki 2 yil oldin ko'p savollar bo'lgan. Qachon kelasiz O'zbekistonga, biror narsa qilasizmi yo'qmi? U rejada 5-6 yildan beri o'zi bor edi. Lekin mana hozir biz уже tayyormiz e'lon qilishga. Yangi kompaniya уже ochildi, odamlar ishlayapti. Xudo xolasa mana shu yaqin kunlarda e'lon qilamiz. Umuman Inkas kompaniyasining asoschisi Ulug'bekxon Maqsumov Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida tug'ilgan yurtdoshimiz O'zbekistonga qaysi nom bilan, qaysi brend bilan kirib kelmoqdalar? Yaxshi savol bo'ldi, chunki Inkas to'g'ri butun dunyo taniydi, biladi, lekin bu Inkas o'zi istoriyasi 1-2 soat gaplashsak bo'ladi. Biz O'zbekistonga yangi brend bilan kirdik. Bu brend Aksum deb aytilgan. Assalomu alaykum. Inkas kompaniyasi orqali barchaga mashhur bo'lgan Ulug'bekxon Maqsumov O'zbekiston hududida yangi Aksum kompaniyasiga asos soldi. Hozirda men o'tirgan ushbu bronz avtomobil O'zbekistonda ishlab chiqarilgan va biz Bright Uzbekistan xalqaro axborot portali Ulug'bekxon Maqsumov asos solgan yangi Aksum kompaniyasi haqida so'z olib boramiz. O'zbekistonda shunaqa bir yangi kompaniya ochilib, men o'ylaymanki, yaqin bir 5-10 yillarda, xudo xolasa biz ham mirovoy bir rynoklarga chiqib, nima desa bo'ladi? Nimaga boshqa nom, boshqa brend qildik? Men Inkasdan uzoqroq bo'lmasdan yangi brend qilish sababi постоянно menda shunaqa narsalar bo'ladi. Bir narsani qilishdan oldin yangi narsani bir qilib, boshidan, noldan boshlab, uni olib borish kerak. Chunki ko'pchilik odam shunaqa nimaga bormasin, tayyor platforma keldi. Tayyor platformadan, tayyor nomdan foydalanib, в принципе, hech qanaqa bir yangilik yo'q. O'zbekistonda o'zini yangi brendi bo'lish kerak, yangi kompaniyasi bo'lish kerak. Hech qanaqa aloqasi yo Inkaska yo boshqa. Da, Inkasda bir yordami bo'ladi, lekin O'zbekistonda qilingan yangi kompaniya Inkaska hech qanaqa aloqasi bo'lmaydi, chunki biz umuman boshqa yangi nanotexnologiyalar olib kelyapmiz. Vaqt ko'rsatadi. Inkas kompaniyasining faoliyat turi, demak, Aksum bu analog hisoblanadi, to'g'rimi? Analog, lekin Aksum bu Aksum, Inkas bu Inkas, bular nima desa bo'ladi? Kerak bo'lsa, bir-biriga raqobatchi ham bo'lishi mumkin. Raqobatchi ham bo'lishi mumkin. Bu уже qanaqadir bir challenge-da, masalan, Dubay O'zbekiston. Lekin mana shunaqa bir ichimda bir nima bor, shu Aksum. Biz O'zbekistonda juda ko'p mutaxassislar bor. Ular bilasizmi, hammasi tvorческий odamlar. Ularga faqat imkoniyat berish kerak. Imkoniyat berib ko'ramiz. Ular Inkasni ko'rib, shunaqa bir o'zini ichida bir challenge bo'lsin, shu Inkasdan o'tib ketaman deb raqobat qilib o'tib ketsa, men juda ham xursand bo'lardim agar Aksum ham объемdan, ham качествоdan, ham boshqa taraflardan ustun bo'lsa, men juda ham xursand bo'lardim. Umuman olganda O'zbekistonda o'ziga yarasha yangi avlod tadbirkorlari yetishib chiqdi. Yangi biznes muhiti yuzaga keldi. Aytingchi, O'zbekiston bilan Birlashgan Arab Amirliklari tadbirkorlik bilan shug'ullanishning o'rtasida qanday tafovut bor? Endi mana hozir biz bilamizki, siz bir qancha yillardan beri Birlashgan Arab Amirliklarida, Dubay shahrida faoliyat yuritasiz va bugungi kundagi sizning faoliyatingiz umuman olganda dunyoga taniqli bir kompaniyalar, dunyoga taniqli shaxslarga xizmat ko'rsatasiz. Lekin O'zbekistondagi yangi loyiha siz uchun nimalar berishi mumkin? Siz nimalarga tayyorsiz hozir? Men bitta narsaga xursandman. O'zbekiston Arab Amirliklar hozir juda ham bir aloqalari keskin kuchayib boryapti. Chunki
baribir ham bizni olib qarasangiz, bular Arab Amirliklarida agar naseleniyangizni olsangiz 1,1 million ta odami bor. Biz 35 million. Ham masofa Dubaydan O'zbekistonga 3 soat uchib borasiz. Va diniy tarafdan biz bir xil mentalitet to'g'ri keladi hammasi. Faqat mana bilasiz, bu yerda 10 millionga yaqin rezidentlar bor, ekspertlar bor. Qayerga bormasangiz Dubayda restoranga borasizmi yoki gostinitsaga yoki bir katta korporatsiyalarga borsangiz, baribir o'zingizni hamyurdoshingizni ko'rasiz. Baribir yuz taniysiz. Qayerdansiz? Men Samarqanddaman, Toshkentdaman, Farg'onadaman. Men xursandman, chunki bular kelib bu yerda tajribani olishyapti. Baribir bu yerda endi butun dunyo shu yerda, butun gaplashdik mana korporatsiyada. Agar bu aloqani biz rivojlantirsak, men o'ylaymanki, Arab Amirliklar bu tayyor platforma qilingan o'sha dunyo bilan bo'yicha. Bu platformani agar biz o'zimizga ishlatsak, hamma sharoitimiz bor. Odamlarimiz hammasi oliy, ko'pchilik hozir mana ko'ryapsiz. Universitetlar, kollejlar, maktablar, bog'chalar qurilyapti. Men o'ylaymanki, buni kuchaytirish kerak. O'ylaymanki, kam bo'lmaymiz. O'zbekistonda Aksum kompaniyasining faoliyat boshlashi bu asosan nimaga bog'liq? Bu ishchi kuchini optimizatsiya qilishgami yoki biron narsalardan bir xarajatlarni kamaytirishgami? Asosan nimaga bog'liq bu loyihani siz hozir O'zbekistonda davom ettirmoqchisiz? Yangi kompaniya, yangi brend. Chunki mana bitta sizga hozir misol keltiraman. 2023-yilda eng katta военный выставка bo'ladi, masalan, Abu Dabida. Tasavvur qiling, Incas stendi bor chiqdi. Made in UAE. Arab Amirliklarida ishlab chiqarilgan mashina. Xo'p, O'zbekistondan boshqa Incas keladi. Made in Uzbekistan. Odamlarda savol tug'ilmaydimi? Tug'iladi. Tug'iladi. Chunki bu yangi brend. Chunki bu Aksum yangi brend o'zini ko'rsatsin. Masalan, Incas qilgan hamma bu darajaga yetish uchun masalan 10 yil ketdi. Bu yerda o'sha tajriba bor, mayli 5 yil ketsin. Lekin o'zini nomini o'zi qilsin u kompaniya. Shunga qilingan. Mana bu yerda Incas bo'lsin, bu yerda Aksum bo'lsin. O'shanda deyman to'g'ri bo'ladi. Kamroq savollar bo'ladi, в принципе bu to'g'ri yo'nalish bo'ladi. Hozir mana Aksum kompaniyasi ishga tushish jarayonlarida 100 ga yaqin banklik, bu kompaniyani ochilish marosimlari yo bo'lmasam kompaniyani faoliyati ichki bozorga mo'ljallanganmi? Bugungi kunda televizion auditoriyani qayerga qaratgansiz aslida? Birinchidan bu kompaniya ichki bozorga ishlab kelgan. Albatta bu kompaniya o'zimizni Sredney Aziya, SNG davlatlaridan men o'ylaymanki monopolist bo'ladi. O'shanda biz eksportni ham o'ylaymiz. Hozirdan o'zi o'ylashimiz mumkin, lekin menda birinchi vazifa o'zimizning ichki bozorlarini ta'minlab, qo'shni davlatlarga chiqamiz. Keyin biz nimaga buni ortiqcha reklamalarga yoki bir e'lon nima qilishga, baribir bu yangi kompaniya mudofaa sektorini ham tayyor bo'lganingizdan keyin uni siz e'lon qilishingiz kerak. Chunki yo'q narsani bor deb aytish уже hozir mana biz tayyormiz. Umuman olganda bu loyiha tushunishimiz bo'yicha prezidentimizni mahalliylashtirish dasturlari asosida amalga oshirilayotgan loyihalar qatoridan joy olgan, to'g'rimi? Bu lokalizatsiya, bu umuman yangi brend, hammasi o'zimizda chiqariladi. Hech kimdan biz hech narsadan xudo xolasa zavisimiy bo'lmaymiz. Поэтому maqsad shu. Xudo xolasa bu maqsadga yetamiz. Xudo xohlasa, juda ham zo'r. Zirhli Bron avtomobillar aslida harbiy maqsadlarda ishlatiladi, Ulug'bek aka. Ayni bu yo'nalishni rivojlantirishimiz qanchalik to'g'ri umuman? Biz hammamiz tinchlik tarafdorimiz, lekin zirhli avtomobillar bilamizki, bu inson himoyasi uchun xizmat ko'rsatadigan bir yo'nalish. Biz qilayotgan zirhli mashinalar bu odamni hayotini saqlash uchun. Bu taktichеский texnika baz, нападающий texnika baz. Chunki biz zirhli mashina qilganimizda bizni
asosiy vazifamiz ichida o'tirgan odam. Bizni u odamni millati birinchidan bu inson odam. Masalan, goh-gohda har xil davlatlar keladi oldimizga. Shunaqa bir savollar bo'ladi. Agar biz sizlardan bu mashinalarni olsak, sizlar qo'shni davlatlarga sotmasliklari uchun bizga xat bera olasizlarmi? Javob sразу bo'ladi, yo'q, chunki biz ularga tushuntiryapmiz. Biz zirhli mashinalarni производители o'sha yerda odamni hayotini saqlab qolishga bizga birinchidan oldin bu davlat bo'lishi kerak, qat'iy nazar. Chunki o'zini bir pravilalari bor, dokumentatsiyasi bor. Men aytib o'tganimdek, mashinani ichida o'tirgan soldat biz uchun millati yo'q, inson, odam. Va inson himoyasi uchun Himoyasi uchun mashina inson uchun qilingan. Davlat bo'lsa, dokumentatsiya bilan biz u texnikani qo'liga berib yuboramiz. Dalsha o'zlari hal qilishsin, chunki biz уже u narsalarni biz kontrol ham qilolmaymiz, aralashmaymiz ham. Umuman mana sizni yo'nalishingizda, sizni faoliyatingizda ayni sizga loyihangizga investitsiya kirgizish takliflari bo'lganmi? Ko'p. Hozirgacha kecha ham bo'lgan, bir hafta ham bo'lgan. Chunki oldin bu biznesga bu yerda Arab Amirliklarida masalan litsenziyani olish ozgina bir osonroq yo'llari bordi. Bugun masalan siz agar bu biznesni ochaman deb bir kelsangiz bu yerga, men o'ylaymanki bu juda qiyin masala, chunki ancha yangi bosqichlar kiritilgan. Bu bugungi kunda juda qiyin masala. Litsenziya olish jarayonlari oldingidek oson emas, ha? Oldin ham oson basida qiyin, lekin hozir mana ko'ryapsiz-ku sharoiti nima bo'lyapti, chunki tем более men boshqa davlat fuqarosiman. U paytlarda bu yerda unaqa kompaniyalar bo'lmagan, lekin hozir bular tayyor bu narsani o'zlari qilishga, chunki o'sha tajriba bor, biz bor. O'shaning uchun mana hozir yangi brend bo'ldi o'zimizda. Kerak bo'lsa ertaga o'zimizga borib o'sha yerda dalish ishlaymiz. Xudo xohlasa. Demak, rejalar shunday, O'zbekistonda faoliyatni davom ettirish. Hammasini qildik, уже 10 minglab texnika hamma biladi, уже hammasi bu yerda nima desa bo'ladi, bor intilish, qanaqadir bir yangi bir texnologiyalar, yangi rynok. Lekin o'zimizda noldan boshlab bir narsani qilish, bu qanaqadir bir o'zingizga o'zingiz yangi vazifani qo'yib bajarish. Umuman raqobat borasida gaplashsak, mana bugun siz hozir O'zbekistonda Aksum nomi bilan yangi bir brend olib kirmoqchisiz. Ayni sizni O'zbekistonda shu loyihani olib kirib davom ettirishingiz bu Inkas kompaniyasiga ta'sir o'tkazmaydimi? Va umuman Inkas kompaniyasini Birlashgan Arab Amirliklarining o'zida ham raqobatchilari bormi? Oldin biz 2006-yilda bitta kompaniya bo'lgan. Hozir endi u paytlarda bir 2010-11-yillardan yana bir 3ta, 4ta, 5ta kompaniyalar ochildi. Raqobat bor, lekin bu rynokda shunaqa bir spetsifik tomonlari bor. Bu texnikani sotishdan oldin birinchidan u davlat va odamlar birinchidan kim bu kompaniyani orqasida turganini sizga birinchidan ishonish kerak. U personalniy доверие bo'lishi kerak sizga. Bu yerda bir chiroyli bir kataloglarni qilib, yaxshi bir veb-saytlarni qilib, reklama qilganingiz bilan bu davlat yoki odam sizga o'zini hayotini доверие bo'lishi kerak. Yillab siz tajribadan o'tishingiz kerak. Bugungi kunga mana bu darajaga yetdik. Biz reklama qilamizmi yo'qmi, rekomendatsiya bo'yicha o'zi hamma boshqa davlatlardan hozirgi kungacha bizda bir qanaqadir qiyinchiliklar yo'q. Zamon o'zgaryapti. Oldin odamlar qanaqadir bir luxury mashina olay deyishgan, Bentley, Rolls-Royce. Bugun odamlar mentaliteti o'zgarib, shu garajimga bitta bronirованный Land Cruiser
qo'yib qo'ying na всякий случай degan tushuncha bor. Bu yaxshi emas, chunki men uchun masalan boshqa производительlar balki ular xursand bo'lishadi, что shunaqa tendensiya bo'lyapti и odamlar luxury hayotdan уже bronga o'tishmoqchi. Lekin men doim aytaman, agar ertaga menga aytsa agar kompaniya yopsang, boshqa hech qanaqa bir urush yo bir narsa bo'lmaydi, men yopaman, chunki ko'p boshqa bizneslar bor. В принципе, bu biznesni qilgan odam в принципе boshqa loyihalar yo boshqa bir proyektlar bo'lsa, bu ancha oson proyektlardan bo'ladi, chunki bunaqa korxonalarda ushlab turish, davlatlar bilan texnik tomonlarni ushlab turish bu juda katta stress, juda katta ответственность. Lekin zamon o'zgaryapti, shuning uchun biz o'yladik, shu o'zimizda ham bir военный промышленный kompaniya bo'lishi shart. Ulug'bekxon aka, magistr diplomini filologiya yo'nalishida himoya qilgan ekansiz. Ulug'bekxon Maqsumov ham juda ham katta bir tajribali shaxs. Inkas kompaniyasini dunyoga tanita oldingiz, shogirdlar chiqardingizmi? Umuman qanday loyihalarni, rejalarni amalga oshirgansiz? Mana hozir siz Aksum nomi bilan O'zbekistonda faoliyatingizni davom ettirmoqdasiz. Inkas nomi bilan ham qandaydir bir o'quv markazlarini tashkil qilish rejasi bormi O'zbekistonda? Mani ota-onamning ikkitadan diplomlari bor. Oliy ma'lumotli bo'lishi kerak. Mana bu ham bitta yangi bir loyiha, Inkas Development Research Training degan bir учебный sentr ochyapmiz. Demak, Inkas nomi qisman O'zbekistonga ham kirib kelmoqda. Уже kirib bordi, уже litsenziyamiz bor, уже договорimiz ham bor. Menga ko'p Instagramda odamlar yozishadi. Bir narsa qildingizmi, O'zbekistonga bir narsa qilib qo'ygan joyingiz bormi, yo'qmi? Endi vaqt soati bilan odamlar ko'rishadi, bilishadi, уже bo'lgandan keyin. Poytaxtimizda tashkil etilayotgan Inkas Training Research and Development Center zamonaviy o'quv markazining tantanali ochilish marosimiga xush kelibsizlar. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bright Uzbekistan xalqaro axborot portali bugun 27-noyabr kuni Inkas kompaniyasi tomonidan tashkil qilingan zamonaviy avtomexaniklar tayyorlash bo'yicha o'quv markazining ochilish marosimida bo'lib turibdi. Bizning oldimizga qo'ygan maqsad shu yerda mutaxassislarni bugungi kun talabiga mos ravishda tayyorlab, ertaga mashinani uzoq yil yaxshi xizmat qilishini nazorat qilib borish xodimlarini tayyorlash, shu bilan birgalikda avtomashinalarga o'zgartirish, tuning qilish darajasini hozirgi dunyo talablariga olib chiqish. Inkas bu biz o'sha General Motors'dan UzAvtodan chiqqan mashinalarda biz qanaqadir bir yangilik kiritib, ularga bir qanaqadir bir opsiyalar kiritib va o'sha yerda xodimlarga bir yangi tushuncha yo yangi texnologiya kiritishga birga hamkorlikda o'sha учебный sentr ochyapmiz. Bunday jarayonlarda eng asosiysi domlalar, ustozlar, muallimlar, domlalarni, ustozlarni qayerdan jalb qilyapsizlar? Xalqaro maydondagi tajribali mutaxassislar ham bormi? Mutaxassislarni уже jo'natdik, UAEdan, Rossiya, Kanadadan va boshqa davlatlardan specialistlarimizni jo'natdik. U yerda уже ular ofisni ochib, o'zini tayyor o'zimizning sexlarimiz bor. Mana yaqin уже mana shu yil boshida bu loyihani boshladik. Eng katta qilingan shartnoma faoliyatingiz doirasida? Bitta kontrakt bo'lgan, $50 million 2014-yilda. 2014-yil. Bu qanaqadir bir tez va oson kontraktlardan. $50 million. Zo'r. Yana qaysi sohalarda o'zingizni sinab ko'rgan bo'lardingiz? Agar odamda xohish bo'lsa, intilish bo'lsa, mana ingliz tili o'qituvchisi mana hozir военный texnikani Оборонпромda mana hozir dunyoga taniqli bo'lib biz o'sha chiqaryapmiz. Yaxshi savol berdingiz. O'ylab boryapman, shu meditsinaga bir shu qanaqadir bir yo'nalishda olib katta gigantlar bilan raqobatga kirib, masalan, rak kasalliklari bor, yana boshqa kasallik bor. Неужели
deyman, agar o'sha hamma odamlarda bitta komandani qilib bunga bir davosini topsa bo'ladimi yo'qmi deb ko'p odamlar maslahat qildi. Menga aytishsa, san u taraflarga aralashma, tam katta biznes, katta gigantlar tak dalее, bu politikaga aralashma. Odamlarga men o'sha foydam agar tegsa meditsinani tanlardim. Demak, tez orada Ulug'bekxon Maqsumovni meditsina yo'nalishida ham ko'rishimiz, kuzatishimiz mumkin. O'zi umuman bu sohani tanlashingizga nima sabab bo'lgan? Siz yoshligingizdan shunaqa yo'nalishda ishlayman degan bir tushuncha yo bir xayol bo'lganmi? Yo'q, bu yoshlikdan mashinaga qiziqish juda katta bo'lgan, lekin bu yerda men целенаправленно bu sohaga kelmaganman. Bu просто shunaqa bir odamni uchratganman, kimda shunaqa ideya bo'lgan, возможность bo'lgan, biz uni birga mana hozir o'sha paytda воплотить qilib o'sha sohada ishlashni boshladik. Lekin целенаправленно bu sohaga intilish bo'lmagan. Umuman biznesda qaysi insonlardan o'rnak olasiz va siz uchun motivatsiya degan tushuncha qanday? Men ota-onamdan olaman motivatsiyani. Men chunki ular ishlayotgan paytlarida onam o'qituvchilar bo'lgan, dadam garkom komsomollarda birinchi sekretar bo'lib, men ularga qarab o'sha честность, прозрачность и справедливость degan narsalarni olsangiz o'sha fundament qilib. Men to'g'ri tushunaman, o'sha ota-onamiz paytlarida o'sha 70-80-yillarda bunaqa dostуп informatsiya bo'lgan. Mana bugun hamma informatsiya dostupi bor ochiq. Faqat to'g'ri informatsiyaga dostуп kirish kerak, olish kerak. Shu odamga bog'liqda. Ayni siz o'zingiz yaxshi ko'rib o'qiydigan va muxlislarimizga taklif beradigan 3 ta kitob. Warren Buffettni hayotini o'qiganman. Keyin TTT Economics degan hammamiz o'sha paytda universitet o'qigan paytlarimiz bor. Uchinchi kitob bu odamni o'zini yo'nalishi bo'yicha o'qish shart emas. Siz masalan shu internetga kirib хочу прочитать книгу про творчество и про живопись deb olsangiz, mana hozir gapirib o'tdik, informatsiyaga dostуп bor. Men o'ylaymanki, odam o'zi kitob yozish kerak, o'zini tajribasidan. Ko'pchilik odamda tushunchasi bor, agar men hozir mana shu odamning kitobini o'qisam, men shu odamdaqa bo'lib ketaman. Yo'q, bu noto'g'ri. Bu chunki u odamning o'zini hayoti. Biz u odamning hayotini takrorlamaymiz. Men kitobini 10 marta o'qib, men o'sha qilgan narsalarni olsa to'g'ri kelmaydi. U ko'p odam adashadi. Kitobni maktab paytida universitet paytida o'qish kerak. Universitetdan keyin уже ishlash kerak. Kitobni o'qish kerak, чисто для себя. Umuman boshqa mavzudagi kitoblar o'qish kerak. Sizni biznesingizga yoki sizni ishingizga aloqasi bo'lmagan kitob o'qish kerak. Krugozoringiz o'zgaradi. Men kitob o'qib shunaqa odamni kitobini o'qaman, Warren Buffett bo'lib ketaman deb yo'q. Men просто uni o'zini bitta, ikkita, uchtasini menga qiziqdi, o'zini hayotini qanaqa qilib boshlagan, ota-onasiga gapirgan. Tak, в принципе, men уже u odamdan keyin menga boshqa biznesmenlarning kitobini o'qishda hech nimasi bo'ladi. Vaqtim yo'q, желанием yo'q. Yoshlarni tadbirkorlik sohasiga qiziqtiradigan yo'nalish. Опять-таки, yosh tadbirkor deymiz. Yosh tadbirkor birinchidan o'qishni bitirish kerak, oliy ma'lumotli bo'lish kerak. Ikkinchidan o'sha tanlagan sohasini borib kimgadir ishlash kerak. U universitetdan keyin 18 ga, 20 ga, 22 ga kirgan bola sразу biznesmen bo'laman deb borib, bizda shunaqa bir tushuncha bor. Menga ko'pchilik yozadi Instagramdan. Aka, menga bir 10-15 ming dollar pul ajratib bering, meni bitta ideyam bor, men tadbirkor bo'lishim kerak. Yo'q, bu noto'g'ri fikr. O'qidi, kimgadir ishladi, tajribani oldi. Uchinchidan keyin mana o'zini noldan va ishlayotgan paytida o'zini minimalniy kapitalni qilgandan keyin ana keyin borib o'zi yangi ishni boshlasin. Hozir ko'pchilikda ideya, har kuni hammada ideyalar bor, lekin u ideyani bor qilish juda hozir qiyin narsa. O'shaning uchun men yoshlarga aytaman,
faqat o'ziga ishonish kerak. Vaqtini ishlatmasdan investorlarda oqtarish bilan band bo'lmaslik kerak. O'zim bilan o'zi ishlash kerak. O'sha ideyasini o'zini minimal kapitali bilan ishlatib, shu ozgina narsani уже boshlab ketgandan keyin investorlar o'zi orqasidan keladi и уже bu odamlarni уже сразу, masalan bizdaqa investorlar, men agar o'sha bolani ko'rib qolsam, что o'zi o'qidi, ishladi, o'zini puliga, o'zini kapitaliga qanaqadir bir narsa, agar men uni ko'rib qolsam, potensialni ko'rsam, men o'zim unga taklif qilaman. Davay birga qilaylik, o'sha paytda o'sha bola, o'sha inson ko'tariladi. Lekin uyda o'tirib, qanaqadir bir ideyaga kelib yozishga foydasi yo'q, bu уже o'tib ketgan davr, bugun уже bu narsa ishlamaydi. Sayohat qilishni yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'raman-ku, lekin imkoniyat почти yo'q, chunki bu производствоda agar o'zingiz bo'lmasangiz, tем более bu men aytib o'tgan biznesda shu odamlar sizni o'zingiz bilan gaplashmoqchi. Men pastga xodimlaringiz yoki spetsialistlar, menejerlar bo'lsa, bu sektorda ular imенно o'sha hal qiladigan odam bilan gaplashmoqchi, поэтому men har kuni o'zim bo'lishimga majburman bu yerda. 3 kun, 4 kun maksimum bu joylarga borib kelsam bo'ladi, lekin 3-4 kundan ko'p. Bir hafta mana O'zbekistonga boraman, bir hafta bu maksimum. Chunki men hozir ko'proq borib turishim kerak, chunki производство ham hozir mana yangi faoliyat, ko'proq vaqt ajratishim kerak bu yerga, lekin O'zbekistonni qanday sifatlar bilan ta'riflagan bo'lardingiz? yangi O'zbekiston, O'zbekistonda kelajagi buyuk davlat, yoshlarning qo'lida, mehmondo'st, ochiqlik, vatanparvarlik. Zo'r. Ulug'bek aka, suhbat uchun rahmat sizga. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat sizga kattakon.